barchangiz ga assalomu alaykum. Hech kimga sir emaski, telefon kompaniyalari hayotimizning asosiy ajralmas qismiga aylanib ulgurgan. Biz kundalik hayotimizni ana shunday kompaniyalar ishlab chiqargan aqlli telefonlarsiz tasavvur etishimiz qiyin. Chunki telefon orqali uzoqingiz yaqin, mushkulingiz osonlashadi. Bugun biz ana shunday kompaniyalardan biri haqida sizlar bilan ajoyib ma'lumotlarni o'rtoqlashamiz. Pista va chipslarni tayyorlab oling. Biz boshladik. Nechta turib turing? Xo'pmi? Ketib qolmang faqat. Hozirda Redmi nomi bilan mashhur bo'lgan Xiaomi korporatsiyasi. Kompaniya 2010-yilda tadbirkor Li Jun tomonidan tashkil etilgan Xitoy elektronika kompaniyasi hisoblanadi. Kompaniya bosh ofisi Pekinda joylashgan bo'lib, zavodda smartfonlar, mobil ilovalar, noutbuklar, sumkalar, trimmerlar, naushniklar, Mi televizorlar, poyabzal, fitness bandlari va boshqa ko'plab mahsulotlar ishlab chiqariladi va ularga sarmoya kiritiladi. Kompaniya o'zining birinchi smartfonini 2011-yil avgust oyida sotdi va 2014-yilda Xitoyning eng yirik smartfon ishlab chiqaruvchi kompaniyasiga aylandi. Shu bilan birga Xitoy bozorida juda ham katta ulushni qo'lga kiritdi. 2018-yilning 2-choragi boshida Xiaomi dunyoning 4-chi yirik smartfon ishlab chiqaruvchisi sifatida tan olindi. Xiaomi Xitoy, Hindiston, Malayziya va Singapurda 15 mingdan ortiq xodimga ega va boshqa mamlakatlar, shu jumladan Indoneziya, Filippin va Janubiy Afrikada o'z xodimlarining sonini kengaytirmoqda. Kompaniya asoschisi va bosh direktori Li Jun Forbes jurnali e'lon qilgan reytingga ko'ra boyligi 12,5 milliard dollarga baholanmoqda. Va u Xitoyda 11-chi, dunyoda esa 118-chi eng badavlat tadbirkor sifatida tan olingan. Shuni ta'kidlash kerakki, kompaniya Android MIUI dasturiy ta'minotining o'z versiyasida ishlaydigan smartfonlarni ishlab chiqaradi. Kuzatuvlar shuni ko'rsatadiki, Xiaomi'ning tezkor muvaffaqiyatlariga asosiy sabab Android olamida o'zini farqlash qobiliyatiga ega ekanligidir. Yil sayin kompaniya o'z mahsulotlari turini ko'paytirmoqda. Ma'lumot uchun ularning turlarini sizga tanishtirib o'taman. Mi Series, Mi Note Series, Mi Max Series, Mi Mix Series, Poco Phone Series, Black Sharp va Redmi serieslardan iborat. Uyali telefonlar bilan bir qatorda Xiaomi kompaniyasi kiyimlar, mobil aksessuarlar va televizorlar kabi mahsulotlarni ham dunyo bozoriga olib chiqmoqda. 2018-yilda kompaniya planshetlar, noutbuklar ishlab chiqara boshladi. Kompaniya shuningdek MIUI versiyali tizim orqali ham juda katta sarmoyaga egalik qiladi. 2017-yil 22 martda Xiaomi shartnoma ishlab chiqaruvchisi Foxconn bilan birgalikda Hindistonda 2-chi ishlab chiqarish qismini tashkil etishni rejalashtirayotganligini e'lon qildi. Kompaniya dunyoda 2-chi yirik smartfon bozori bo'lgan Hindistonga e'tiborini qarata boshladi. Xiaomi 2018-yil 2 mayda Hindistonda qo'shma qiymatli internet xizmatlarini tashkil qilish uchun Mi Music va Mi Video'ni ishga tushirishni e'lon qildi. 2018-yil 7 avgust kuni Xiaomi o'z blogida Xiaomi'ning eng yaxshi yetkazib beruvchisi bo'lgan Holitech Technology Co. keyingi 3 yil ichida yirik yangi zavodni Hindistonda qurish uchun 200 million dollargacha sarmoyani kiritishini e'lon qildi. 2019-yil aprel oyida Checkpoint tadqiqotchilari Xiaomi telefon ilovalarida xavfsizlik buzilganligini aniqladilar va bu muammoni kompaniya tezda hal qilishga erishgan. Xulosa qilib aytganda, Mi qurilmalari dunyo bozorida arzon narxlari, qurilmaning akkumulyator quvvati uzoq muddatga yetishi qulayliklarga egaligi orqali o'z o'rnini tezda topa oldi.
Men esa shu yerda sizlar bilan keyingi qiziq dasturlarimizgacha xayrlashaman. Ommabop UZ kanali, bu hammabop kanali. Biz bilan qoling.